Qaysi tabiat ne'mati inson tanasida 100% parchalanadi? Qonmi? Suvmi? Mevalarmi? Anor. Asal. Yer yuzida qaysi hayvon yuragi bir daqiqada atigi 9 marta uradi? Mushugniki. Yo'q, u juda ham Sichqonniki. katta hayvon deb nom ham. Fil. Suv osti hayvoni. Kit. Kit. Kit, to'g'ri. Burjlarda tirik jonzotni aks ettirmaydigan yagona belgi nima? Burchlarda Tarozi. Tarozi. Tarozi, to'g'ri. Qaysi mamlakatning madhiyasi 158 ta usulda yangrashi mumkin? Berlinmidi? Ana Yo'q. Estoniyami? Yo'q. Estoniya. Gretsiya. To'g'ri, Gretsiya. Oh my God. Koreya so'zining ma'nosi? Tongi. Shahar. Tongi, Tongi shabnam. tongi tarovat. Tongi tarovat. Tongi. Avstraliyada yashovchi mutlaqo suv ichmaydigan sut emizuvchi hayvon. Kenguru. Koala. Koala, to'g'ri. Voy. Kitob o'qish kerak.